Man diyorduk, videoda tushmay qoladi shunisi. Ha, bo'ldi. Balki Bismillahirrahman. Ba'dan ki. Ho ho. Bismillahirrahman. Hidini ham qara, buni vidini ham qara, hammasini ol. Alloh mana u oralarni qara. Hey hey. Bismillahirrahmanirrahim. Mana bularni qara. Otasiga rahmat bu Sodiqjon nima Sirojiddin hoji og'amiz, o'g'illari Shavkatulloh, Sherzodjon, Dilshodjon. Bu nimaga bunaqa bo'ldi bilasizlarmi? Bu odam otasini aytganini qilibdi. Otasini kasbini qilibdi. Shuning uchun mana shuncha narsalar bu Jizzax degan joylarga borib qaro sho'rlarning ichida suvsiz joylardan bu jannat mevasi qovunlarni yetkazib kelgan bu dehqonlarni sardori bo'lib qopti Sirojiddin hoji. Xudo bu qilgan harakatlaringiz, xarajatlaringizni evaziga Alloh dunyo va oxiratda hamma yaxshiligini bersin. Jisman, ma'nan sog'lom bo'ling. Butun oilalaringiz bilan, bola chaqalaringiz bilan siz sofdil, shirin zabon, erkin tabiat zot ekansiz. Bu shakli shamoilingizdan bilinib turibdi. Buni Xudoy taolo buncha harakat qiyinda. Bu qarang, oy, menga qarab, mana u narsalarni qolgin. Men gapiraveray, sen buni. Amin. Duolarim qabul bo'lsin. Alloh. Rahmat, Hay. baraka, rahmat. Mana shu mana uni buni nomi nima buni? Ha, buni bedanator deydi buni. Bedanator. Qara. Gulobi narigi tomonida. Ana uni qarang, gulobisini. Sizlar qanaqasini yuklashding? Ha, gulobi yukladi. Ha. Gulobi. Gulob. Barakalla. Bu ham no'xatda shirin. Ha. Voy voy. Ha. Mana shular gulobimi? Ha, mana bunda mana gulobi mana. Ee, Mana shu. mana shular gulobi. Ha. Ho ho, barakalla, barakalla, barakalla. Xudo barakasini bersin. Har bir narsaga baraka tilaylar o'rtoqlar. Voy voy. Ana uni tepalarda ham tuynigi bormi buni? Tuynigi borda havo almashtiradi. Uni ulardan ham mana qara, mana ulardan ham kiradi. Ha. Ha. Ulardan ham kirib havo Mana shular almashtiradi. gulobi. Mana shularda. Mana shunaqadan berdinglarmi? Berdi, berdi, berdi. Ha, Havo almashtiradi. yaxshi. Ha, Ma'mirjon, siz ham katta bo'lganingizda opa-dadaringizdaqa katta mirovoy qovunchi boy bo'lasiz o'g'lim. Aynan ay. Hay hay. Ana mana qarang, buni sovuq urmaydimi? Yo'q, buni bekitamizda sovuq tushi buni. Ana mana qara. Ofarin. Endi bu nima ekanki? Nima? Bu ol. Bu qilgan ishingiz boshlanishi. Xudo xolasa. Boshlanishi hali bu. Buni puliga mashina minadi. Mana bu bola Malibu. Malibu. Buni endi kengaytirasiz. Nimaga deng? Dunyo uchun, pul uchun emas. Elni, xalqni mana shu narsalardan jannat mevalari bilan manfaat maza qilish uchun qiling. Rahmat. Bo'pti, joningiz sog', ko'zingiz ko'ryapti, qulog'ingiz oyog'i yuryapti, yeyapti. Bu mana odamlarni maza qildirib maza qilavering. Shunaqa odam ekansiz. Allohu akbar. Barakalla, ofarin. Hay hay. Bay bay. Ofarin, ofarin. Ey Muzaffar. Ana u. Voy, mana ushlab tur. Ha. Ha. Qayerga qo'ydim? Olib kel. Ha. U emas. Ha. Xat she'rim qani? Ha, xudoyim. She'rim ana dedi.